счастливую жизнь. Пути диадема. Tunning ortidan tong, zulmat ketidan nur, sabr ortidan esa albatta quvonch keladi deyishadi. Assalomu alaykum. Muhabbat masofa bilmaydi, yosh tanlamaydi deyishgani rost. Bugungi qahramonlarimizning taqdiri buni yana bir bor tasdiqlay oldi. Aziz teletomoshabinlar, loyihamizning bu galgi qahramonlari Nihol mukofoti sovrindori Madina Mumtoz hamda ularni turmush o'rtoqlari Murod Chustiy. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizlar bilan uchrashib turgandan juda ham xursandman. Biz ham xursandmiz sizni ko'rganimizdan. Endi muhabbat haqida so'z borar ekan, mana shu ilohiy buyuk tuyg'uning sizlarni oilangizdagi o'rni haqida, sizlar bir-biringizni topganliklaringizdagi o'rni haqida gaplashsak. Men hayot falsafasida bir narsaga ishonaman. Bu ba'zi odamlar insonning hayotiga bir lahzaga kiradi, keyin chiqib ketadi. Ba'zi odamlar borki, bular bir kirganda hayotingizga bir umr sizni hayotingizda qolishadi. Bulardan bittasi masalan sizni oilangiz, otangiz, onangiz. Endi biz muhabbatimizga yoki shu tariximizga kelganingizda Madina bilan tanishganimiz o'ylaymanki, o'sha 3-chi toifali odamlar guruhiga kiradi. Bizning hayotimizga, ya'ni mening hayotimga, men ularning hayotiga kirdim. Bu bir umrlik bo'ladi deb o'ylayman. Muhabbat bu men faqat romantika deb bilmayman bu narsani. Muhabbat insonlar uchun faqat chiroyli va yaxshi, baxtli narsalar emas. Men uchun muhabbatni nimasi tushunchasi mana shunaqa. Bilamanki, sizlarni uchrashuvingiz ham bir ajoyib bo'lgan. Bular Nilufar Usmonova bilan sinfdosh bo'lishgan. Nilufar opa jiyanlarini uzatayotganlarida to'yga meni mehmon sifatida taklif qildilar. Men hammadan kech keldim-da. Faqat bularni yonida joy bor ekan. Bularni o'zi umuman boshqa qiz bilan tanishtirish maqsadida to'yga taklif qilinganlar. Qizam ijodkormi? Ijoddan tashqarida bo'lgan inson. Lekin nima deydi, birga o'tib qoldik. Men uni uyalib o'tiradigan odam emasman. Qornim ochgan bo'lsa narsalarni pish boshladim. Bularni oldida tuzlangan suvda tuzlangan bo'lgan pomidor, kichkina cherry pomidorlar bor ekan. Uni men juda ham yaxshi ko'raman. Pomidor yemaysizmi dedim. Shu bilan birinchi gapni men boshladim. Shu pomidordan boshlanib ketgan. Har gal bu joyga borganimizda pomidor ko'rib qolsak, bir-birimiz ko'rsatamiz. Agar birga bo'lmasa, rasmga olib jo'natamiz. Men Madina Mumtozni tanimas edim. Qachon bilgansiz Madina Mumtozni? Keyin o'sha qiziq tarafi, men o'tirgan bo'lsam, bular yonimda o'tirgan bo'lsa, narigi tarafda odamlar kelib, bular bilan rasmga tushishga boshlashdi. Men hayron bo'ldim. Kim? Kim bu bilan rasmga tushyapti deb. Lekin surishtirmadim. Keyin tanishib, gaplashib, nima qilganimizdan keyin bir hafta 10 kundan keyin sekin-sekin san'ati yo'q kimligini bilishga boshladim. Yordamchilaringiz yetishgandir, surishtirgandirsiz. Bu orada keyin yana nima gaplashib qoldik, u yoq bu yoqdan gaplashdik-da. Keyin nimadir ham bo'ldi, shu endi mani shu stirligim, men telefon nomerlarini so'rab oldim-da. O'sha ish masalasi bo'yicha dedilar, umuman shu paytgacha anaqa sal uzoqroq bo'lgan o'rtoqlarimga ham nomerimni bermaganman. Nimadir ham bo'ldi, men bilmayman nima bo'ldi. Lekin bittada telefon nomerim, ya'ni hech kim bilmaydigan nomerim bularga bergan. Bormasman, o'zlar keldilar-da. Lekin menimcha keyingi kuni yoki 2 kundan keyin yozishib nima boshlangan. Keyin sekin-sekin qarasam bular boshqacha gaplashishni boshladi men bilan. Chegaradan o'tmagan. Keyin meni vijdonim qiynalishni boshladi-da. Bularni chaqirdim-da, dugonamdan oldim, men kelib qo'ygan ekanman. Keyin men kelsam so'rashdik-da, turdilar o'tirishim uchun stulchiklarni to'g'irlab. Aytarib qo'ydilar, keyin birpas turib dugonam keldi-da, bunday qaradilar-da, yaxshimisiz dedilar, turmadilar. Siz tushundingiz hammasini? Stulchigini ham nima qilmadilar, o'tirishga. Juda ham xijolat bo'ldim-da, keyin ozgina gaplashdim, sizlar bemalol gaplashib turinglar, men hozir tashqarida akam poylab turibdilar dedim-da, sekin chiqsam siz ketsangiz men bu yerda nima qilaman dedilar-da, dugonam oldida. Turib chiqib ketdilar, uzr so'radilar. Magan joning yangi salamno ko'rganmisan
من بولگی چون تردم توی گنم سببتن چقل گینلیکلار تورسن آچ قایدن ایتدم تو اینده من خبرم یو نرسلار قنقب من سز خلقل دیلی خلقل یپسلار دیگن پرتینزیانی بلدردم من تو گانیز یخش آدم در نمدر لیکن بز آرامزده ایش نرسه بولشی ممکن ایماز کین من بولن قایل قایدن طرفم هیچ قچان خبر برمستن تلفون قمستدل برنچ اسمس یزدردل یخشمز تلفون قسم بولدم کیین uchrashuvga taklif qilganlar. Birinchi ko'rishganimizda yo'q, Sochi jo'nataman deganlar. Birinchi ko'rishgan. Men muxlislarimizga bir ma'lumotni ham yetkazib qo'yishimiz kerak. Murodni onalari afg'on millatiga mansublar, to'g'rimi? Va bu yangilikni siz oyizlar, ota-onangiz qanaqa qabul qilishgan? Bularni birinchi ota-bobolari, dodalari Abdurashid Maxtum Chustiy, ularni adalari Mahmud Qozi Qo'qon xonligida qozi bo'lishgandi. Umuman o'sha ota taraflardan nimalarni eshitib, 7 avlodlar haqida ma'lumotli berishgandi. Shularni eshitganlarida birinchi yaxshi oila ekan, ijodkorlar ham bor ekan oilalarda, bizga to'g'ri kelishadi deb o'yladilar-da, keyin qaynonam G'aznaviylar sulolasidan tanishganimizdan keyin 2 oydan keyin Sochi jo'natganlar. Bir kun salonda o'tiribman, telefon qildilar. Alo desam, ovozlar qaltirab, anaqa nima edi? Mashinada ketib o'tirdim, bitta qush urib yubordim dedilar. Kichkina qushchani. Qatta veterinariya bor. Siz hayvonlar yaxshi bilasiz, qatta veterinariya bor dedilar yaqin atrofda. Siz qattasizsan falon joyda madilar. Xos to'xtang dedim. Google'ga kirdim. Toshkentdagi hamma veterinariyalarning joyini bilib, ularga jo'natdim. Keyin oborsalar, u qushni bilan urib yubormagan ekanlar. U uchishni o'rganib turgan qush uyasidan mashinalar tepasiga tushgan ekan. Bu ham bir mani nima deydi, ko'nglimni yana bir yumshatgan tarafi. Bu mani ichimdan kelgan narsa, yaratilgan narsaga yaratgandan tufayli hurmat qilish kerak. Bu ham bir odamni ko'nglini tozaligi deydi. O'sha yana bitta mani zabt qilgan narsalar bo'lgan. O'sha onam rad javoblarini berganlardi. Qo'ying, o'zingizni ko'p qiynamang, sizga bermaydilar desam, agar siz meni yonimda turmasangiz hech narsa bo'lmaydi. Ona bilan bularning oilalari o'rtasida juda ham ko'p tanishlar bo'lgan. Keyin onam bular bilan ham ko'rishganlar, gaplashib ko'rganlar. Keyin oxir rozilik berganlar. O'zi bir-birimiz juda ham yaxshi bilganmiz va men masalan o'ylamaganman, xayolimga ham keltirmaganman u narsani. Bularga haligacha tushunmayman qanaqa turmushga chiqib qolganimni. Nimaga? Bilmayman, xuddi qanaqadir vaqt tez o'tib ketyapti. Ungami yoki umuman hali turmush qurish niyatim bo'lmagan, 21 yoshimda turmush qurgan bo'lsam qanaqadir hamma narsa tez-tez bo'lib ketdi, o'zim ham tushunmay qoldim. 5 yilda 2 ta farzand bo'ldi. Vaqt tez o'tyapti, lekin haligacha to'y oqshomini ham eslash kerak-ku albatta. To'ydan oldin Sochi jo'natganda bola uchrashib ko'rishsan deyishadi-ku, endi biz oldin ko'rishib turganmiz, keyin gaplashib yurganmiz. O'zimizcha anaqa birinchi uchrashuv qilib, yana boshqa xotinlar bilan. Yo'q, o'zimiz xuddi birinchi marta ko'rishgandek bo'lib, yaxshimisiz, men bu. Xuddi rol o'ynab berganmiz. Rol o'ynab bir-birimiz bilan o'tirganmiz. Aynan mana shu qizga ko'nglingiz tushib, shu qiz uchun kurashdingiz. Qaysi jihatlari bilan Madinaxon shunchalik o'zlariga rom etdilar? Inson hayotda qat'iyatli bo'lishi kerak. Bir narsaga qaror berdimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, qarorini buzmasdan oxirigacha shu narsaga kurashishi kerak. To'g'ri, balki men uchun xayolimdagi ideal ayol kishi emas edi. Sababi kim ideal bo'la oladi? Idealdan qanchalik farqi bor Madinani? Ideal degan narsa o'zi yo'q. Faqat yonimizdagi odamni biz ideallashtirishimiz mumkin. Muhabbat uzun muddatda yashanadigan yaxshi yomon narsalari hammasi. Shuning uchun ideal narsani o'zi yo'q. Lekin men bugun baxtlimanmi? Ha, men baxtliman. Xursandman hayotimdan.
Shu sizni nima ranjitishi mumkin? Mani nimam xarakterim shunaqaki, men katta narsalardan xafa bo'lmayman. Juda mayda narsalardan ranjishim mumkin. Mani xafa qiladigan narsa, meni yaxshi ko'rgan narsamni bila turib, shu narsalardan bilib uzoqlashsa kimdir yoki bilib shunga qarshi nima bir ishlar qilsa, shu narsalar masalan meni xafa, bu ham odamni xafa qiladi. Bir joyda bir kichkina so'z meni xafa qilib qo'yishi mumkin. Lekin buni ko'rsatmayman hech kimga. Haqiqatdan ham ko'rsatmaysizmi hecham jahllarini? Jahllarni yo'q, men so'zlardan bilaman, ko'zlardan, qarashlardan menga shuni o'zi yetadiki, turmush qurganimizga 5 yil bo'lgan bo'lsa, haligacha meni sizlab gapiradilar. Bu men hozir ko'rib turgan barcha o'sha oila qurish bo'sag'asida turgan yoshlarga maslahat bergan bo'lardim. O'g'il bolalarga endi kimdir voy men sizlaymanmi deyishi mumkin. Bu narsani meni fikrimcha yomon joyi, u ichdan keladigan narsa. O'sha sizlaganlar tufayli ham og'izlardan men shu paytgacha hali yomon gap eshitganim yo'q. Lekin hozir idealli haqida gapirdinglar, men o'zim qanaqa inson niyat qilgan bo'lsam, dunyo qarashi keng, oliy ma'lumotli, o'z ishini siqib dildan bajaradigan, o'zini kuch-quvvati bilan o'sha hamma narsaga erishgan bo'lsa, to'yini ham o'zini kuchi bilan qilsa deb niyat qilganman. Shu niyatlarim amalga oshgan va onam bilan men turmush o'rtog'im qaynona kuyovmas, ona bola deb bo'lishsin deganman. Ko'z temasi shunaqa. Men bilan maslahat qilmaydilar, bu narsa bo'lsa, onam ham bular ham bir-bir bilan maslahat qilishadi. Shunaqa men kelin deyman. Onam bu xato qilsam, meni urishadilar. Endi to'y oqshomini eslasak, sizlar to'ylarning rejissyori kim bo'lgan? Bizda rejissyor bo'lmagan, nima bo'lgan? O'sha tashkilotchi Rano opa bo'lganlar. Rano Artekova sizlarda tashkilotchi bo'lganlar. Endi to'yni unaq dabdaba qilmasdan eng yomon ko'rgan narsalardan bittasi, ya'ni ko'chada kortejlar qilishadi, 24 ta, 10 ta mashinalar hozir davrga ham to'g'ri kelmayapti. O'shanda biz bu narsalarni qilmaganmiz. Bitta dona mashinada ikkalamiz shu kiyon o'rtoqlar, o'zlarining o'rtoqlari o'zining mashinasida bo'lgan. Va to'yda juda intizom bo'lgan, yuqori darajada bo'lgan. Men endi ko'p to'y tantanalarida borganim uchun, bilganim uchun o'sha to'yni ssenariysini qilayotganimizda raqqosalar gaplashganmiz. Raqqosalar 4-5 xil ikkita ashula aytiladi, kirishadi, almashtirishadi, yana kirishadi. Men deganmanki, iltimos Rano opa shunaqa guruh gaplashib bering, bizaga boshda kirishimizdan oldin bitta raqs tushib bersin, keyin kirganimizdan keyin papuri qilib bitta raqs qilib bersin, chunki san'atkorlar kelganda tiqilib qoladi raqqosalar, odamlar o'ynagisi keladi deganmanda, shunda to'y o'sha kirganimizdan keyin bitta papuri raqs qilib berganlar. Umuman aytadigan bo'lsam, men to'y kunimdan ham, soch turmagimdan ham, kelin ko'ylagimdan ham hammasidan ko'nglim to'q bo'lgan. Kelin ko'ylak ko'rgani borganimizda men bular bilan bormaganman, ayam bilan borganman. Shu o'zimni didimda bo'lgan klassik kiyim tanlaganman. Fata taqmayman degandi. Onam rosa
yig'lagan. To'y kuni keyin o'sha yopinchig'iman bo'lgan, hamma narsa bo'lgan. Nima deydi? Sal vaqtliroq kiyinib qo'yganman, bilmayman, kuyov navkar kelmaydi-da. Ayam kelin kelishmayapti-ku, kelishmayapti-ku deb qo'yadi. Kiyola kelishiga ayam mashina gaplashganlar. Qanaqa mashina deng? Anu asfalt yo'lga suv sepadi-ku, mahallaga o'shunaqa mashina gaplashib, bular kelishlarini oldin suvlarni septirib, changib ketmasin deb o'shunga gaplashib qo'yganlar. Bularning tushishiga yaqin o'sha kelin rosa ana qaltiroq bosib, haqiqiy hayajonni keyin o'shanda his qilganman juda ham. Nima deydi boshqacha bo'lgan. Uydan chiqib ketishim. Buvim bilan, onam bilan, akam bilan xayrlashishim. Men rosa yig'laganman. Ayam yig'lamaganlar. Keyinchalarda men yig'lamasdan kelganman. Sal yig'lagandek bo'ldilar. Voy, nimaga yig'labasiz? Men yig'lamayapman-ku deganman. Ayam meni uzatganlarni 1-2 oydan keyin bilganlar. Sezganlar, his qilganlar. Chunki meni turmushga berayotgan paytlari ishlari juda ham ko'p bo'lganda, ertalab ketib, kechqurun kelganlar bilinmagan. Oyizlar aytmaganmilar Murod, bizani ham urf-odatlarni qilamiz. Shu qanaqa qilib shu urf-odatlar to'g'ri qilishimiz mumkinlik bizda bunaqa yoki unda unaqa emas. Sababi bu borada tortishuvlar bo'lmagan. Yo'q, umuman tortishuv bo'lmagan. Men har doim ana shu balans ushlash tarafdoriman. Bir marta borilgan, bir marta kelingan. Shu bilan o'sha fotiha deb tog'ora qilingan, shu bilan tog'oralarni to'xtatgan. Urf-odatlar manmanlikka o'tishi kerak emas, dabdabaga o'tishi kerak emas. Urf-odatlar o'sha biz ota-bobolarimizdan qolgan narsalarni keyingi nasllarga yetkazishimiz kerak, lekin uni oshirib yuborishimiz kerak emas. To'ydan bir kun oldin qiz bazmi o'sha xona kuyov tarafdan ayollar kelib uyda qiz bazmi qilamiz deb o'ylagandik. Keyin to'ydan bir kun oldim, hamma charchatib nima qilib qo'yinglar, qilmaymiz. O'sha bir kundan keyin ham kelin salom ham charlari bitta qilib, o'sha yerda hammasini qilib yuboramiz deb shunaqaga kelishilgan. Qarang, bular meni hech qachon gullar bilan, sovg'alar bilan avramaganlar. O'sha to'yimiz kuni berilgan gul meni birinchi gulim edi. Bitta gulim, umrim davomida berilgan bitta gul. Undan oldin to'yida berganlar. To'yida qancha gul bo'lsa, men beraman. Lekin uzilgan gulmasiki bermaymasiki mana bog'lab anaqa kelin bo'lib tushgan uyimizda bog' bordi, hamma joy atir gul edi, mana shu gul hammasi sizniki degan. Moddiy narsalar bilan avragan odamingiz shu moddiyat yo'q bo'lgandan keyin u ham yo'q bo'ladi. Odam bir kishini yaxshi ko'rdimi yoki unga ko'ngil berdimi, uni uchun. O'sha siz aytganingizdek yuragi uchun bo'lish kerakda. Ertaga meni sharoitim bo'lmasa gul olib beramasam-chi yoki sharoitim bo'lmasa shu moddiy narsalarni olib beramasam-chi. Bilasizmi, yana bir narsa eslatib o'tishim kerak. Bular o'sha aynan sanada berilishini biladi-ku odam. O'sha payt bermayin. Umuman kutilmaganda sovg'alar beradi. Kutilmaganda kiyimlaringizni yig'ishtiring, biz ketyapmiz palon joyga dam olishga. O'sha kuni aytib qolishlari ham mumkin yoki kutilmaganda sovg'ib berib qolishlari mumkin. Nimaga shuni shu kuni bermaysiz? Masalan, tug'ilgan kun, tanishgan kuni bo'lsa, u kuni siz berilishini bilasiz-ku, u kutilmagan bo'lmaydi deydilar. Hammaga o'xshagilar kelmas ekan. Misol uchun sizga soat 7:00 ga tayyor bo'lib turdi dedilar-da, siz endi biz ayolmiz-ku, hech qachon vaqtiga ulgurmaymiz-ku. Bo'ldingizmi, bo'ldingizmi deb telefon qo'rallar. Qanaqa qilib tez tayyor bo'lganimni bilmay qolaman, juda ham qiyin. Bu narsa odamni chiniqtiradi va bir gap borda, biz agar har doim kech qolish bizning nimamizda bo'lsa, xarakter odatimizda bo'lsa, biz kech qoladigan odam bo'lib qolamiz. Bundan ko'ra 1 minut kech qolgandan ko'ra 1 soat vaqtli bo'lish kerak degan shior men uchun to'g'ri keladi. Turi, yotaverasanmi? Farishta. Nima? Yigitingni nima balolar kiyib olding? Yo yana shaharga qochib ketmoqchimiding, ha? Haydar polvon keluvdi enam oldiga. Narimonni dabdalasin chiqardim. Tanimasangiz mendan xafa bo'lmang dedi. Oldinga meni enam jo'natdilar. Doktorga ham bordim seni. Hamma joying but-butun ekan. Rosa uribdi. Battar bo'l. Taomlagan bilaman juda ham nima ro injiqroqli qaynonangizami?
qaynonam juda ham pazandalar. Ko'p narsani ular menga o'rgatdilar. Men bilardim, lekin bularni uydagi yeyiladigan taomlar dunyo oshxonasidan. Kelin bo'lib tushganimda men eng ko'p qiynagan narsa ertalab vaqtli turish va ovqat qanaqa pishiraman yoqadim. Kelin bo'lib tushganda eng zo'r qiladigan ishingiz ham zo'r bo'lmay qolar ekan. Yaxshi pishiradigan narsangiz kuyib ketib qoladi, yo sho'r bo'ladi. Shunda oyijon o'zlari o'rgatib, o'zlari bu joyga ketadigan bo'lsalar ham bugun mana qilasiz deb yozib yuborib, menga o'rgatib ketganlar. Uyda yordamchi taomlari ham katta bir nimaga likopchaga solib, keyin hamma o'ziga alohida olib qo'shadi-da, biz o'zbeklar qo'llar bilan mazza qilib, yog'larni og'iz bilan yaxshi ko'radi. Endi shunaqa taraflar bor. Lekin shunday bo'lsa-da, Madina kelinmi? Choyni aynan Madina qo'yish kerak. Garchi Madina boshqa xonada bo'lsa ham. Palov qo'l deymiz. Choy uzatamiz. Menga yoqqan tarafi oilada mehmon kelsa, oyijon aytganlar, hamma narsani dasturxon ustiga olib kelib qo'yardik. Sho'rva bo'lsa qozonchada, ikkinchi ovqat hammasini olib kelardik-da, mehmon bilan birga o'tirish kerak dedilar. Mehmon bilan birga o'tirilmasa, bu hurmatsizlik bo'ladi. Lekin ovqatga juda ham injiqlar. Hali biron marta ovqatingiz zo'r chiqibdi degan gap eshitganim yo'q 5 yil mobaynida. Qanaqa bo'pti, yaxshi bo'ptimi desam, yaxshi, yaxshi deydilar. Yaxshi, yaxshi. Yana bir narsani bilaman, Murod. Madina endi ijodkor, ijodkor inson shunaqaki, u to'xtab qolishni yoqtirmaydi. Uni ichida hamisha shu qaynaydi, bir nimalar qilgisi keladi, qanaqadir bir yangiliklarni kashf qilgisi keladi. Madina ham shular jumlasidan. Lekin turmush qurganliklardan so'ng siz ko'proq oilaga bo'lgan e'tiborni talab qildingiz, ya'ni shu kasblarni biroz chetga surishlarni. Men Madinaga aytgan narsam shuki, siz san'at qilmoqchimisiz? Qiling. Bunga hech qanaqa men tarafimdan to'sqinlik yo'q. Men hatto sizni qo'llab-quvvatlayman. Lekin 2 kunlik qo'shiqlar qilib, maqsad to'yga chiqib qo'shiq etib, etdan pul topib, hayotni yurg'izish bo'lsa, bu maqsad bo'lishi kerak emas. Ijod bu men uchun ijod emas. Men san'at sifatida men san'at deb ko'rmayman ham bu narsani. Qilinmoqchi bo'lsa, yaxshi narsalar qilinsa. Agar yaxshi narsalar qilolmayotgan bo'lsangiz, unda muhimroq narsalar bilan shug'ullangin. Ya'ni birinchi navbatda bu oila. Ovqat masalasida men xohlaymanki, ayolim ovqatni pishirsin, lekin uni to'g'rashini, tayyorlashini narsalarni boshqalar yordam berishi mumkin. Ya'ni bu Madina uchun o'ziga vaqt yaratish o'zining qo'lida. Masalan, ertalab soat 9 dan kechqurun soat 9 gacha men uyda bo'lmagan vaqtda mana shu bu vaqt ichida men aytgan narsalarga ketsa, balkim 1 soat, balkim 2 soat vaqt ketadi. Shunaqa deb o'ylaysiz? Mayli 3 soat ketsin, mayli 5 soat ketsin, lekin 12 soatdan 5 soati bo'sh-ku. Ijod qilish mumkin-ku, sifatlik ijod qilish mumkin va buning uchun hech qanaqa to'sqinlik qilmaganman va qo'llab-quvvatlash nafaqat so'zda bo'lgan, sharoitlar ham qilib berilgan. Shunga men bu bahonaga qabul qilmayman. Masalan, bugun kunda butun davlat tadbirlariga respublika qatida bo'lsin, qatnashib kelyapti. Bu tadbirlar bo'layotganda bir hafta davomida ertalabdan kechqurungacha o'tta band bo'lishadi. To'sqinlik qilinganda o'shanda nima uydamasan deyilardi. Bitta narsani aytishim kerak, o'sha qanaqadir konsert yoki repetitsiya bo'lsa ham uyga bulardan oldin kirishim kerak. Ovqatlar tayyor bo'lish kerak. O'sha men bu ko'p cho'zilib ketsa konsertlar bular meni tushunib nima deydilar, uyga bormay turadilar. Qiynamaydi, ba'zida o'rtoqlari bilan ovqatlanishga boradilar. Shu tarafdan qo'llab-quvvatlaydilar. Farzandlarimizga kelsak, o'sha oila qurdik. Katta farzandimiz Muhammad Yusuf, kichkinasi Muhammad Yunus. Baxtli bo'lish uchun yosh oilalarga tavsiyalaringiz? Bugungi kunda 2 kunlik turmushlar, ajralishlar juda ko'p bo'lyapti. Nima uchun? Qadriyatlar yo'qolib ketyapti.
va qadriyatlar asosan shu moddiy narsalar ustiga qurilyapti. Ya'ni boy bo'lsin, chiroyli bo'lsin, o'qimishli bo'lsin, o'lsin, bular emas. Yaxshi inson bo'lsin. Birinchi shart qo'yayotgan yaxshi insonni qidirish kerak. Va ikkinchi narsa erkaklarga bu mana eng katta tavsiyam sabrli bo'lish kerak. Ayol kishi bizi ota-bobolarimiz aytib keladi, zaifa, ya'ni xato qilishi mumkin. Bu oddiy holat. Kechirimli bo'lib sabr qilish kerak va hech qachon taraf bo'lish kerak emas. Bu otasi onasi bilan xotinning orasida yoki singlisi bilan xotinning orasida ayollar orasida umuman taraf bo'lish kerak emas. Adolatlik bo'lish kerak va bir-birimizni eshitishimiz kerak. Eng avvalo o'sha bir-biriga mehr-muhabbat hech qachon kamaymasin. Chunki sevgini etaplari bo'ladi. Boshlab gurkirab turadi, keyin pasaygan, siz meni yaxshi ko'rmaysizmas, o'sha mehrni yo'qotishmasin va bir-birini har doim tushunishsin. Biron bir muammo bo'lsa, xonaga kirib, ovozi ko'tarmasdan bir-biri bilan gaplashib olsa, hammasi o'z joyiga tushadi. Mehr, muhabbat, solih, tinchlik va kattalarni izzat-hurmat qilish va chiroyli hayot qilish hamma narsa insonni o'z qo'lida. Faqat yaxshilik bilan o'sha narsaga erishish kerak, o'sha narsaga harakat qilish kerak. Ko'rsatuvimiz hamkori Diadema to'y liboslari salonidan tashrif buyurgan mehmonlarimizga sovg'a topshiramiz. Rahmat. Sizga ham buni beramiz. Rahmat. Esdalikka eslab yurishingiz uchun. Rahmat, sog' bo'ling. Juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Bo'ldi. O'zimiz ham maza qildik, xotiralarni eslab. Rahmat sizga. Sizlarga ham rahmat. Shaxsiy hayot bu insonni eng nozik nuqtasi deyishadi-da, hamma ham bu narsani fosh qilgisi kelmaydi. Bugun sizlarga samimiyat uchun tashakkur izhor qilmoqchiman. O'sha nafaqat o'sha tashqi bizni ko'rishga odatlangan narsalarni, balki ichingizdan, shu boshingizdan o'tkazayotgan tuyg'ularni bizga ochib oydin gapirib berganingiz uchun, oilalarga ko'z tegmasin, farzandlarning rohatini ko'rib, Muhammad Yusuf, Muhammad Yunus ketidan chiroyli qizlarni Alloh sizlarga nasib qilsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Aziz tomoshabinlar, muhabbat qissalari loyihasining navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Siz kutgan va sevgan qahramonlarning muhabbat tarixini albatta so'zlaymiz. Ko'rishguncha. С нами счастливую жизнь. Пути Диадема.